Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ukrainaga, xususan uni prezidenti Vladimir Zelenskiyga 27 avgust kuni rasman oq bayroq ko'tarib o'rtaga chiqish taklif etildi. Qanday qilib deysizmi? Unda eshiting. 27 avgust kuni TASS agentligining xabariga ko'ra, Vengriya tashqi ishlar vaziri Peter Szijjarto Budapeshtdagi tranzit forumida shaxsan ishtirok etib, urush va uni borishi, shuningdek, yakun lar haqida aniq faktlar axborot bergan. Peter Szijjartoga ko'ra, diqqat bilan eshiting. Yevropa ittifoqi qo'lidan hech narsa kelmasligini bilsa-da, Amerika Qo'shma Shtatlarini bosimi bilan Ukrainani urushga boshladi va u bilan birga o'zi ham urushga kirdi. Oradan ko'p o'tmay esa Washingtondan Ukrainaga kim ko'p qurol beradi nomli musobaqaga start berildi va musobaqada ham Yevropa ittifoqi birinchilikni qo'lga olish ishtiyoqida ishtirok etdi. Natija esa uni o'zi uchun to'g'rirog'i Yevropa ittifoqi uchun ayanchli yakun topdi. Peter Szijjartoni tushuntirishiga ko'ra, Rossiyadagi hudud jihatdan yer sayyorasida birinchi o'rinda turadigan va yadro qurollari bo'yicha kuchli davlat bilan jang qilish Yevropa uchun emas. Yevropa aslida Rossiya uchun pul aylanmasi markazlaridan biri xolos. U Yevropani o'ziga hech qachon raqobatchi yoki raqib sifatida ko'rgan emas. Sababi oddiy, Yevropada Rossiyaga raqib bo'la oladigan davlatni o'zi yo'q va buni Ukraina urushi 100% tasdiqlab berdi. Endi bo'lsa Yevropa ittifoqi sanksiyalar va qurol poygasidan so'ng birma-bir o'z tarkibidagi davlatlarni Ukraina ostonasida qurbon qilishga shaylanmoqda. Bu Peter Szijjartoga ko'ra adolatdan emas. Urush slavyan xalqlarini ikki vakili o'rtasida kechmoqda va buni Yevropaga hech qanday aloqasi yo'q. Eng fojiaviysi esa bu urushni Ukraina ham Rossiya ham boshlagan yo'q. U mutlaqo boshqa nuqtadan boshlandi. Shunday ekan Peter Szijjartoning nuqtali izohiga ko'ra, Zelenskiy oq bayroqni ko'tarib o'rtaga chiqsin yo bo'lmasa urushni boshlab, oxirigacha turib beraman deganlar endi oxirigacha tortsin. Ammo Yevropa davlatlarini bu o'yinga boshqa aralashtirishmasin. Boyisa Yevropa shundoq ham o'zgalar urushi uchun juda katta haq to'ladi. Siz hozir 27 avgust kuni Vengriya tashqi ishlar vaziri Peter Szijjartoni tranzit forumidagi 10-talik nuqtasiga borib tegadigan nutqini eshitdingiz. Endi Joseph Borrellni Peter Szijjartoni gaplarini tasdiqlagani, ya'ni Ursulani sanksiyalari ishlamaganini tasdiqlagani bilan bog'liq Yevropa ittifoqi uchun sharmandali sonlarga ega xabarga to'xtalamiz. RT agentligini Bloomberg agentligiga tayanib xabar berishiga ko'ra, Joseph Borrell Ursulani sanksiyalarini 27 avgust kuni juda qisqagina qilib aniq sonlarda izohlab bergan. Unga ko'ra, ya'ni Joseph Borrellni million afsus bilan bayon qilishiga ko'ra, Yevropa ittifoqi tomonidan Rossiyaga nisbatan joriy etilgan sanksiyalar haqiqatdan ham ishlamoqda va samara bermoqda. Bunga yaqqol isbot sifatida esa Yevropa ittifoqini Rossiyadan sotib oladigan mahsulotlar hajmini 58%dan sanksiyalardan keyin bor yo'g'i 4%ga aniq sonlarda esa 54%ga tushganini aytish mumkin. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Ursulani 20 mingdan oshib ketgan sanksiyalar mana Borrell aytganiday, Rossiya iqtisodiyotiga, to'g'rirog'i uni tovar aylanmasiga bor yo'g'i 4%gina ta'sir qilibdi xolos. Endi Ukrainani Vengriya tashqi ishlar vaziri Peter Szijjartoga yashin tezligida bergan javobiga o'tamiz. Ukraina prezidenti ofisi rahbari Andrey Yermakni 27 avgust kuni Union telekanaliga ma'lum etishiga ko'ra, Kiyev hukumati hech kim bilan hech qanday shartnoma imzolamoqchi emas va Ukrainani bugungi urushdan yagona oliy maqsadi bu bir dona u ham bo'lsa, Ukrain millatiga qarshi amalga oshirilgan Putinni jinoyat
harakati uchun butun rus millatini jazolashdir. Ana kerak bo'lsa, Andrey Yermakni bu gaplaridan keyin hech ikkilanmasdan aytish mumkinki, endi urushni to'xtatishga Putinning o'limi ta'sir ko'rsata olmaydi. Boyisa Yermak urush uchun butun rus millatini jazolamoqchi va Ukraina tinchlik bitimini imzolamoqchi emas. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.